Hamma mashhurlarni yig'dik. Bir chekkada ko'rsataman. Like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Ketdik. Bugun Leonardo DiCaprio yig'ilish qilib beryapti, gap. Xudo xohlasa hamma jamuljam. Hamma jamoa. Nima qiladi, Mr. Bean? O'lab. Bugun hozir yig'ilishda o'tiribmiz hamma bilan jamuljam. Bir chekkadan hozir ko'rsataman. Obunachilarga nima deb qo'yamiz? Obunachilar faqat like bosamiz. Ha, like bosamiz. Yuriy Boyka. Yuriy Boyka. Seni adashgan o'tiribdi Yuriy Shatonov. Boyka, Boyka deb, ha? Ha. E, kim eding? Jonibekmiding? Ipman. Ha, Ipman. Ipman. Ha, kung-fu ustasi. Sal semizroq varianti. Haligi Nima bilan to'xtatgan? shug'ullanmagan varianti. Sportdan qaytgan. Urush qachon to'xtatasiz necha? Yo'q. Putinning o'g'li bu. Hammaga salom. Putin O'zbekistonga kelganmi? Putin simichga gapdi sinfdoshlar bilan. O qaytilaridir o'xshaydi mayli. Koreyadan mehmonimiz bor. Enga Baqara. Kim Chen Sun. Men videoga olayotganda yemay tur. Shaqa yotibdi. Kesib tashlaydi, beten nima? Ha, bundoq qarab turganda bilinib qoladi effektligi. Ha. Seni oting nima edi? Ha, seni oting nima edi? Madonsoy. Qaytmas. Madonsoy. Qaytmas. Ha. Kurugimizdan keyin qamag'ali. Ilon Bir Musk. tiyin pul yo'q hozir. Hammasi оборот da. Ha. Наоборот ga ketyapti hozir. Оборот, наоборот bo'lyapti. Ano bitta заправка larga plastik kartochka deyapti-yu. Hop. Ana shunga bir qiziqib ko'rmadingizmi? Karta Endi hozir loyihada bu. Endi olaman. Endi olamiz, sotib olamiz. Ha, tez sotib uni misol hozir kartasi yo'qlarga bepul qilib tarqatilsa tekinga qo'yadigan qilib bir yo'lga qo'ysa bo'ladimi? Bo'ladi, harakatdamiz. Yo'q. Kim edi bu? Salom do'stlar. Ichkarida. Ichkarida Umidmidi, Mertmidi, kim edi? Yo'q, anaqa. Ha. Mert. Sarp. Давай, gazini bosamiz. Ha. Do'stimizni qo'llab-quvvatlaymiz. Yaxshi, Turkiyada nima gaplar Turkiyada? Turkiya hozircha jimjitlik. Ha, yaxshi. Turkiya hozir ichkarida. Har doimgidek Ha. Shohruxxon simichga gapdi. gullab yashnayapti. Bosh qimlatib yuribdi har doimgidek. Va mana shu bazmni egasi kim edi? O'zlari. Ha, Titanik cho'ktirgan odam kim edi? Ha, Yana Jek. yangisini cho'ktiramiz yaqinda. Ha. Cho'ktiravermasdan suzgu.